Canımın ahırı bir nefes kalkanlıktan kaldı. Bu milletin qoğdap qilish, qanday qilish, buniki bulamdı bo'lmamda o'zimiz bog'liq. Sel ko'rgan adamlar bor. Namoyish chiqdim-ku, bo'ldi, uf deb xotirjam ketganlar bor. Biz uf deb namoyish o'tirib 2 soat bilan qatnashib qo'yib. O'tgan vaqtimizda Xitoylar oyida 1 sekund 1 minutni vaqtini ketkazib amal bor, har bir Uyg'urni tugtayli, azminni o'zimiz erishib olayli. Mana başın tirishli, qag'ashlar asosan paydo bo'ldi. Her birimiz özümüz başlaydı. Ben demiş kıldım. Salih Xudayar qerinishimiz videoda nurg'un so'zizda hammalar ko'rdinglar. O'ziniki yuzi qachatlab, "Hey Uyg'ur, men demiş qildim." deb biz o'zimizdan so'raylik deb ta'vatqanda, sizlar o'ylanglarmi? Her birimiz o'yladikmi? Men qancha qila oldim? O'zimiz namoyish chiqdim-ku, vaqadim-ku deb razı o'tsak, razı deb kelsak, yetandi u. Ashta bir chiqib qo'yganimiz Xitoylar to'xtab qoldimi? Biroq tuqulimizni qo'yib berdimi o'shaga? Hammamiz bor da'vo kelganda, to'g'ri bizning xizmatimiz bor, o'qishimiz bor, uyimiz bor, bu deymiz. Lekin deydiganimiz amal bor. Fursat bo'lsa, mush bayroq ko'taradigan fursat bo'lsa, hammamiz qolgan damish tashlab, sayohatni tashlab, mushaga yetishimiz kerak. Qaysi vijdon bilan ya sayohat bilan u yerga o'ynalaysa. Diktator China! Diktator China! Diktator China! Communist China! Communist China! Communist China! Communist China! Inaqlimiz yan qandaq bo'ldi. Boshqalarning bikoga dövlətini bisilib, başqalarının tuproqını bisilib, başqalarının yaşaş huquqidan mahrum qilib, ularni hayvonlarni qilmaydigan muomalani qilib, ularni yer yuzini yo'qotmoqchi bo'lganlar terroristmi yoki o'zining huquqi uchun kurash qilayotganlar terroristmi? Zotim terrorist! Buni xalqaro bilishi kerak. Nimishqa başqalarının dövlətini bisilib, ularga inson muomalasini qilish uyoq tursin, ularning boyligidan foydalanib, yer zaminni tortib olib, ularning hatto insonlarning jasadlaridan tutib ishga a'zolarini setayotgan, insonlikdan chiqib ketgan mushundaq bir turkum bir hokimiyat, yana qo'rqoq hokimiyat, terrorist bo'lmay, o'zining haqsini uchun kurash qilayotgan xalqining yig'izlarini anglatib, eng asosiy bir insoniy yashash huquqini talab qilayotganlar terrorist hisoblananda. Bu intayin bir külkülük bir hukum oldu. Şuna halkara çokum teröristinin nimeligini bilish kerak. Terörist ya hukumdan qanday bulduğanligini bilish kerak. To'g'ri. Bizga erkalik jangchilari mayli jinimiz, tinimizda bo'ladi ekan, tinaqimizning oxirigacha Xitoyga qarshi so'zimizni to'xtatmaymiz. Xitoyga qarshi namoyishimizni to'xtatmaymiz. Qachon qayrlashimiz, shu kamplardan chiqqan qadar, qachonki ishga a'zolar ilmishda to'xtagan va bu qo'rqoq hokimiyat insonlik qaytganga qadar bizdeki bu ovozimiz arası o'chmaydi. Xitoy bizni o'ldirib tugatanmaydi. Xitoy maydonni tutib qaqoqlab kulma. Oldingda qizdirishdan ortiq ko'rimiz o'limni. Yo'q deman deb ortiq g'am yema. Oxirgi jangga atab qo'yamiz o'g'illarimizni. Inshaalloh. Bu ishlar herkes buna ketavermaydi. Bu ishlar aman oxiri chiqadi. Dunyoda haqsizlik mangu qudratli fikr ish olmaydi. Haq aman botillikning ustidan g'alaba qiladi. Shunga Xitoy hozir gerçi bir mezgil haqning egilib qolgan vaqtda to'g'ri kelib yashagan bilan haq aman bosh ko'tardi. Qarindoshimiz aman ozod bo'ldi. Sharq Turkiston zimni aman Uyg'urlarning quliga qaytadi. Inshaalloh. Primetga qolay. Gollandiya davlatining panohlik berishi bilan hammamiz mushar o'ltirma elib mana yerlashib yaxshi turmush kechiryapmiz. Agar vatandan chiqolmay qolgan bo'lsak, mushu turayotgan har bir aylanning balki boshqa qarindoshlarimiz sulinayotgan kamplarga kirib yetib qolish ehtimolligimiz bordi. Yoki turmlarga sulinib ketish ehtimolligimiz bordi. Shu nomsiz hech qanday bir xabar chiqmay sirtqa turmlar chirib tugab ketgan qarindoshlarning ichidagi birsi biz bo'lib qolishimiz mumkin edi. Lekin mana o'zimizningki Alloh shukrlar bo'lsin, Gollandiya davlati mishadi bizga mushlar bir yashash fursatlarini berdi. Qarindoshlar shunday o'ylayli har qatim. Balki men mishad yashab qolmagan bo'lsam, vatandan chiqmagan bo'lsam, Xitoyning o'ltirish obyekti men bo'lib qolgan bo'lishi mumkin edi deb o'ylayli. Shunga biz shu qarindoshlarimizning ovoz bo'lishimiz kerak. Bizga har qanday sharoitimiz qulay bu yerda oddiy bir namoyish chiqishni hech kim qila olmaydigan darajada emas qarindoshlar.
Şu an şu ölümlerden kurtulup müşer yaşavatımız. Çoğun bunun bedelini töyleyli. Şu kıyırnaşımızın avazı bulaylı. Belki bizim bu namayışlarımız ulan kurtulduranmaslığı mümkün. Ama Xitayning qanchalik rezilligini, insoniyatning dushman ekanligini kishilarga oshkorlab beraydi bizning bayonotlarimiz. Xitoy odamlarga emas, hatto hayvonlarning dushmani, yer sharidagi barliq jonliqlarning dushmani. Hayvonotlarni qanchalik qiynab kiyim-kechak ishlab chiqarayotganliklarini ko'ryapsizlar videodan. Inson biz bo'lsak bizning adab axloqimizda bo'lsa, hayvonotlarni bo'g'izlasakmi yeyish uchun ularni qiynamay bo'g'izlashga buyurilgan bir millat biz. Ammo Xitoylarchi o'zlariniki pul tepish uchun jonivorlarga qanchalik qilmasdan ular shunchalik vahshiylarcha so'yib har xil kiyimlar ishlab chiqaryotdi. Ularni qo'yib odamlarga hayvonga qilmaydigan betar muomala qilyotdi. Demak, bu Xitoy yer yuzining hamma narsaga ofat. Agar bu Xitoy yer yuziga tarab ketgan bo'lsa, yer yuzida yashayotgan boshqa millat, boshqa davlat, boshqa joydagi barliq jonliqlarga ofat yetib keladi. Shunga bizning Xitoyga qarshi bir harakatimiz bo'lsa, shu yer yuzida buzg'unchilik qilmoqchi bo'lgan bir kishiga bo'lgan qarshilik, shu bu intayin bir muqaddas ish deb qarayman. Shunga hammaydan bundan keyin shu namoyish bo'lsin va yoki Xitoyga qarshi har qanday bir faoliyat bo'lsa, o'zimizdan qo'ldan keladigan doirada ko'pchilikni jamoatni qo'llab, tashkilotlarni qo'llab, shunday so'rovlar bir qadam olib qo'ysak deb o'ylayman. Buning ajri albatta yana oldimizda ko'ramiz. Mayli biz ko'rmay qolsakmi, hech bo'lmaganda biz o'lib ketgandan keyin bolalarimiz bo'lsin. Mening ota-onam mushunday bayramlarni ko'tarib, mushu vatan da'vat qilganka deb yutib yashaydi. Agar mushu so'rovlarda o'zimizni qochirib, mushu so'rovlar kelishdan bosh tortsak qarindoshlar, vatandagi ota-onamizga yuz kelmaymiz. Müşerik buningki bolarimizga yuz kelmaymiz. Jamoatning ostida ota-onasi shunday jamoat qatilmaydi. Xitoyga qarshi vatan davosini qatilmaydi degan numus ish bu qarindoshlar. Shu xil numus qilishni bolaringlar qilishni hech qaysinlar xohlamaysizlar. Shu mayli kim chiqdi uninglar korimiz yo'q. Eng muhimi o'zimizning vijdoniga yuz kelsak bo'ldi. Hammamizdan o'zimiz vijdonni so'raylik. Shunga hammalarning ajrini bersin. Bugun avvalshuncha sug'oqqa bolalar bilan hammamiz keldik. Hammamizning ajrini bersin. Ish qilib taki jinimiz bilan bo'ldi ekan bu davoni menga davomlashtiraylik. Allohimiz kuch quvvat bersin. Rahmat. Rahmat. Allah razı olsun.